Mavardi rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, insonlarning tirikchiliklari 3 ta narsaga bog'liq. Birinchisi dehqonchilik, ikkinchisi tijorat va uchinchisi hunarmandlik. Men o'ylaymanki, bu kasblarning ichida eng pokizasi va eng afzali dehqonchilikdir deganlar. Mashhur sahoba Huzayma ibn Sobitning o'g'illari aytadilar: Otamni birozgina bo'sh yerlari bor edi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu kelib otamga aytdiki, siz bu joyga bir daraxt o'tqizmasligingizni sababi nima dedilar. Shunda otam aytdiki, men qarib qoldim. Ertaga vafot etib ketaman dedi. Shunda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytdilarki, undoq qilmang, daraxt ekib qo'ying dedilar va o'zlari otam bilan birga borib, o'z qo'llari bilan daraxt o'tkazdi dedilar. Imom Tabaroniy rivoyati. Umar ibn Xattoblar Amirul Mu'minin bo'lgan. Bir qarish bo'sh turgan yerni, unumdor yerni bo'sh qo'ymaganlar. Shuni egasiga tanbih berganlar. Hatto o'zlari qo'llari bilan o'sha daraxtni o'tkazib qo'yganlar. Demak, musulmon kishi bunga ham e'tibor qaratishi kerak.